Rahmat, salomat bo'ling. Baraka toping. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kamchiliklarimni hurmatli otajonlar, onajonlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Hammasi yaxshimi? Agar tanovul qilib bo'lgan bo'lsangiz, sizlar bugun bir nechta narsalar haqida gaplashmoqchiman. Oxirgi paytda menga juda ham ko'p savollar beriladi. Savollarni top 3-taligini tanlab keldim. Menimcha bu savollar sizlarga ham qiziq bo'lsa kerak. Birinchi beriladigan savol Zo'r TV Jahongir Pozojonovnikimi? İkinci savol Jahongir Xo'jayev kimga uylanadi? Üçüncü savol aristokratlarga qanaqa qo'shilgansiz? Pul bilan qo'shilganmisiz dedi. Bugun mana shularning hammasiga javob bermoqchiman. Endi yana ko'pchilik so'raydi. Mana ozmi ko'pmi sizlarni odamlar taniydi, qiyinmasmi deydi. Odamlar tanisa qiyinmasmi deydi. To'g'risi juda ham qiyin. Mana kecha ayamni oldiga borib aytdim, juda xafa bo'ldim menda. Aya dedim, sizlar rosa xafaman dedim. Nega deydi? Ko'chada yurib bo'lmayapti dedim. Nega yuramaysan dedi. Ko'chada umuman yuramayman. Mashinamga keldi qizga qaravurib. Shunchalik ham chiroyli tug'asizmi dedim. Rostanimda chiroyli bo'lsa qiyin ekan. Endi mana bilasizlar, haftalik davomida aristokratlarni efirga uzatganimizda shunaqa bo'lardiki, har kuni repetitsiya bo'lardi. Ertalab 3gacha. 3gacha repetitsiya qilardik, uyga borardik, 4 bo'lardi saharga 4. O'shanda uxlardik, yana ishga borardik ertalab. Xullas, bir kuni shunaqa charchadik, repetitsiyadan charchab uyga bordim, soat 4 bo'ldi. Shunda yotganimni bilaman, oradan 10 minut o'tdimi, 15 minut o'tdimi, telefonim jiringlayapti. Men aytdim, tong sahar 4 yarimda kim bo'lishi mumkin? Men o'ylab ko'ringlar, kim bo'lishi mumkin? Yaxshilikka bu telefon bo'lmaydi. Men ko'tarmadim. Qarasam yana telefon bo'lyapti. Men aytdim, tinchlik aytamanmi? Qarasam yana telefon. Men aytdim, odam ko'ngli bo'ladi, baribir uyda nimadir bo'ldimi-ki, tinchlikmi-ki deb ko'tarsam, bitta qiz beradigan savolni qaray, ertalab 4 yarimda. Ama Obijon Nasriddinovmisiz dedim. Men aytdim, ha, Obijon Nasriddinovman. Haligi savolni qaranglar. Haligi Ozoda Nursaidova va erga tekkanmi, tegmaganmi dedi. Men aytdim, singlim, Ozoda Nursaidova enasimanmi, men bilaman erga tekkan tegmaganini. Baraka topkur. Yo, mayli, uzr, haligi nomerlari bormi dedi. Men aytdim, baraka topkur. Ozoda Nursaidova qayoqda? Men qayoqdaman? Ertalabki 4 yarim bo'lsa, Ozoda ham nomeri qiladi, nima qiladi menda deb o'chirib qo'ydim. Endi shunaqa charchaganman, endi ko'zimga uyqu bitta malikada ko'rinyapti. Shunaqa uxladim. Oradan 5 minut o'tib yana telefon bo'lyapti. Men aytdim, tishlarga ham ko'tarsam yana o'sha qiz. Berayotgan savolni qaranglar, ertalab 4 yarimda. Alo. Uxlamayotganmi deysiz? Men aytdim, yo'q, uxlayotganim, talada shashlik pishirib o'tiribman dedim. Haligi uzr so'ramoqchi edim sizdan dedi. Nimaga desam, boya noto'g'ri savol berib qo'ydim dedim. Baraka toping dedim. Baraka toping. Ozoda Nursaidova nomeri nima qiladi menda? Ha, uzr, haligi adreslari yo'qmi dedi. Men aytdim, baraka topkur. Ozoda Nursaidova adresi nima qiladi menda? Ozoda Nursaidova nomeri nima qiladi? Komandami nomer bo'lish? Ey, shoshmang dedi. Shoshmang dedi. Hatto siz anu aktyor Obijon emasmisiz dedi. Ye dedim. Siz kim deb gapiringiz, shoshmang, siz meni urishmang, sizni muxlisingizman dedi. Yo'q, aytsam ha dedi. Muxlis nima, hamma narsangizni ko'raman dedi. Ammo hamma narsangizni ko'raman dedi. Aktyorda chiqqaningiz hammasini ko'raman. Rublaringiz bitta o'g'ingiz, ha, nimalarimni ko'rgansiz desam, ayniqsa zirabchada zo'r chiqqansiz dedi. Men aytdim, yaxshi qiz, zirabcha qizlarniki yo'q, a yo'qmisiz, bilaman dedi. Ya qaysi qamoqxona Serialda ham zo'r o'ynagansiz dedi. Men aytdim, rahmat, baraka toping, rosa bilarkansiz dedim. Keyin haligi bo'ldimi bo'ldimi desam, yo'q, shoshmay turing, Jahongir Xo'jayev kimga uylanadi deydi. Erankaymi o'zi? Men aytdim, qanaqa odamsiz, ertalabki 4 yarim, o'sha paytda hali unashtirilmagandi. Men aytdim, Jahon tugul, o'zim hali o'zimni kimga uylanishimni bilmayman dedim. To'g'risida, lekin Jahon Asalga uylanadi agar qiziq bo'lsa ketadi. Xullas, shunaqa bo'ldi, desam bu dedi, bu desam bu deydi. Men aytdim, mashinamga keldim. Men aytdim, qanaqa odamsiz dedim, men mashinamga keldingiz. Keyin kallam ishlab qoldi, to'xtadim. Aristokratda bilsin, Abbos Xo'ja Akromov degan yigit bor. Abbos Xo'ja Akromov nomerini oldi, mana shu nomerga yozasiz dedim. Mana shu nomerga telefon qilsangiz, bu bolada san'atkorlarni nomeri ham bor dedim. Adresi ham bor dedim. Erini nomeri ham bor. Bu qachon tug'ilganini ham, qachon o'lishini ham biladi dedim. Ana qizim, rahmat dedi, taltayib, rahmat, rahmat. Ol, endi uxlamadimda xullas, ko'zim qizarib ishga keldim. Ishga kelsam, uzoqdan Abbos kelyapti, ko'zi qizarib ketgan, ko'zi shishib ketgan. Buna qarasam, otasida diyor, diyorni ham ko'zi shishib ketgan, diyorni ham ko'zi qizarib ketgan. Men aytdim,
Abbos kim mayli o'zim popladim. Diyorga nima bo'ldi desam, diyorim Azoda menga qarab nima deydi? Ha, Obijon deydi. Sizda ham Azoda Nursaidovning nomeri yo'qmi deydi. Keyin bilsam, haligi qiz hamma jamoa a'zolarimizga bittadan telefon qilib chiqibdi. Xullas, bunaqa voqealar juda ham ko'p bo'ladi. Endi yana bitta narsani aytmoqchiman sizlarga, ajoyib yangiligim. Men o'zimni o'sha ismimni o'zgartirmoqchiman. Yaqinda shu Obijon Nasriddinov emas, endi ekranlarga o'sha yangi nom bilan chiqaman. Qiziqmi? Qanaqa nomda chiqishim? Obijon Tricks. Hayron qolayotgan bo'lishi mumkin, lekin haqiqatan mana kimda shunaqa pasportida Obijon Nasriddinov misolchi ochiqchasini o'rniga XX qo'yib qo'ygan. Bormi shunaqalar? Aylanib baylar menda shunaqada, tovba qildim. Menda shunaqa Obijon Nasriddinov 3 X. Bu fakt. 2 marta pasport olganman, 2 marta ham shunaqa. Bu orqasida qiziqarli voqealar ko'p bo'ladi. Institutga kirganimda obshchitaga joylashdim, yotoqxonaga joylashdim, eshigimizga o'quvchilarning ismi, familiyasi yozib qo'yiladi. Joylashgan oradan bir hafta o'tdi, atrofimdagi bolalar menga mehribon. Menga mehribon, ovqat beradi, eski kiyimlarni beradi, olgan, mana buni kiyib olgan, mana buni olgan. Men aytib shoshmanglar, tinchlikmisiz? Olgan, olgan, bir kun bittasi keldi onib yonimga. Nima deydi? Obijon deydi, sizni dadangizga nima bo'lgan deydi? Men aytdim, hech narsa bo'lmagan dadam, yurtda Samarqandda. Yo'q, nima tushundim. O'zingizni dadangizga nima bo'lgan deydi? Men aytdim, o'zimni dadam o'sha odam. O'z kiyim bilsa, haligi pasportdagi XX'ga bu noma'lum joydan paydo bo'lgan degan tushunchani berib to'lagan. Pasportda Nasriddin Obijon Nasriddin o'g'li bo'lishiga takrorlanmasligi uchun shunaqa qilgan. Endi Misrga bordik. Ijodiy guruh bilan bundan bir oy oldin Misrga bordik. Misrda aeroportga kim borgan bo'lsa biladi. Aeroportda shunda o'tganda pecha turadi. Ismi familiyaga qarab, ekranga qarab. Jahongir Xo'jayev, Jahon o'tib ketdi. Diyorbek o'tib ketdi. Abbos o'tib ketdi. Asal o'tib ketdi. Bundan keldim. What is your name deydi. Isming nima deyapti inglizchada? What is your name? I am Obijon. Where are you from? Qayerdansan? I am from Uzbekistan. Ha, yaxshi xursandmi? Yoqdim, yuzim istarali, yoqdim. Unda pasport ochib, undan menga qaraydi. Men ham hayronman. Shunaqa qarayapti, terroristga qaraganda qarayapti, tovba qildim. Bu telefon qilyapti bir-birlarga qarasam, Misrda militsiyalar to'planib ketdi. Ular endi xayolimda meni otamni qidiryapti. Hammas pasport ko'rsatib, XX meni otamni qidiryapti. Endi qaranglar, tilni bilmaymiz, tushuntira olmayman. Ayim deyapman, bor, papa, bor deyapman. Desam, "Vare" dedi, "Qani" dedi, "XX" dedi. Xullas shunaqa qilib zo'rga sal qoldi Misrda qolib ketishimga. Amallab zo'rga nimaga yetib kelganman? Agar ko'rdinglarmi? Agar mana Misrda qolib ketganimda hozir sizlarning yoningizda bo'lmagan bo'lardim. Sizlarga mana shunaqa shoyli gaplar gapirmagan bo'lardim. Sizlar eshitib turib, mazza qilib, lekin qarsak chalmagan bo'lardingiz. Salomat bo'linglar. Rahmat. Aziz do'stlar, dasturimiz davom etadi. Men bugun juda ham yaqin akam, juda ham qadrdon akamni o'sha talablarga binoan yetib keldim. Tohir akam hozir Moskvada, Tohir akamning nomlaridan bugun Bektosh do'stimizni yana bir bor tabriklayman. Tohir akam tayinladilar. Obijon dedi, meni nomimdan yonlariga borib tabriklab qo'ying dedi. Mikrofon ishlaydimi borsam? Mikrofon ishlaydi. Ketdi. Demak, aya bitta musiqa bo'lsa, deychimiz, bitta musiqa qo'yib turing. Musiqa bormi? Bitta yaxshi musiqa bo'lsa, hozir Bektosh akamni tabriklayman. Undan keyin Irodaxonni opa-singillar ajoyib surpriz sovg'a tayyorlagan. Hozir 2-3 ta qo'shiqdan keyin ana shunga navbatni qaratamiz. Bemalol tayyorgarlik ko'rishinglar mumkin. Men Bektosh akamning yonlariga ketdim. Bektosh aka, sizni Moskvada hozir jonivor ko'rayotgan Tohir akamni nomidan chin yurakdan tabriklayman. Sizlar bu musiqa bo'lsa, bo'ldi. Mana sizlarga baxtli sizlarga. Yana bitta narsa aytmoqchiman.